Assalomu alaykum, birodarlar, sog' salomatmisizlar? Manga borka, Осад огородный ni gullagan vaqti ko'rsating deganlarga hozir ko'rsataman, qarang. Ana ariqda chiqaman, ko'ryapsizmi? Botib qoldim. Mana do'stlar, Осад огородный jigar kasalliklari, buyrak, asab sistemasi, давление, qon quyilishida mana Осад огородный, do'stlar. Ana shuni ishlang, damlab iching, xohlang сок ini olib iching. Ko'ryapsizlarmi? Yana bitta zo'r narsa bor, ko'rsatayman sizlarga. Qarang. Лоток компостный deydi mana, лоток компостный. Hali gullagan yo'q. Yaxshilab ahamiyat bering. Asab sistemasi buzilishi, uyqusizlik, давление da. Hali buni gullagan vaqt ko'rsataman. Yana bitta narsani ko'rsataman. Qarang, qarang, qarang. Ahamiyat bering. Чертополох deydi. Mana, mana. Ana shu yerda to'lib yotibdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bo'ldi-da. Ko'ryapsizlarmi? Чертополох. Судороги, припадка ga. Ey, mana ona tabiat, qarang, bizlar uchun shuncha narsani yaratib qo'yibdi. Qizil miya. Qon suyultirish uchun, давление, jigar kasalliklari, yo'tallar uchun, ko'ryapsizlarmi? Shuncha narsa hozir yig'ib olish kerak bu narsani.